Barchaga salom, Samsung kompaniyasidan 85-90 kir yuvish mashinasi. Balandligi 85 cm, kengligi 60 cm, chuqurligi 45 cm. Kirning maksimal yuki 6 kg. Dvigatel turi standart. Kir yuvish mashinasining xususiyatlari: ko'pik darajasini nazorat qilish, maksimal siqish tezligi daqiqasiga 1000 оборот. Dasturlar soni 8 ta. Kafolat 3 yil. Ishlab chiqaruvchi mamlakat Rossiya.